Sizmi kommentariyada negativchilik qo'ygan sizmi? Mazangizni qochiraman, botlar bilan o'ynab karillaysan, туда deydigan odam sizmisiz? Bu o'ynaymizmi birga bir? La la la, man ketdim birga. Nima uchun karillayapsiz? Farqi nima? Slaviysiz, slaviysiz ki Nima uchun negativlik qilasiz? Nima Yash uchun yash telefonchik bachalarni yutib karillamang. Нормальный поддержка bosib, layklarni bosib, obunani bosib, поддержка qilmaysizda, negativchilik qilasiz kommentariyada. Mazangizni qochiraman sizni ham. Давай, давай ko'ramiz, qani botlarni yutib karillayapsiz kamga telefonchik. Yo, ma. Chat, hozir ana streamda bo'lib o'tayotgan voqea ko'rib o'tiribsizlar. Mani kommentariyaga kirib, mani yomonlayapti. Hozir mazasini qochiraman, chat. Просто layklarni bosib, negativchilik qilmasdan layklarni bosib, obunalarni bosib, поддержка qilib turinglar. Mana shu bolani hozir на колени qo'yib наказать qilaman hozir, qarab turinglar. На колени, на колени, mana shu yoqda. Mana shunaqa xorlab tashlayman bunaqalarni, xorlab tashlayman. Uy, бля. Buni qaranglar, qanaqa o'ynayapti bu. Ay, voy. Mana, Chaqiringlar, Zo'rsiz, брат, zo'r, zo'r, брат, negativlik uchun. Sizdan zo'r yo'q, брат, gap yo'q. Eshiting, eshiting. Sizni hamma taniydi. Siz ham Bek FF, eshiting. Streamer siz ham. Bu odamlarga negativchilik qilmang. Men sizga yomonligim yo'q, lekin siz negativchilik qilmang. Лучше mana shu kontentni ko'ryapsizmi? Лучше bitta like bosing, kommentariyaga omad deb yozib keting. Onasini ham bundan ham zo'r zo'r kontentlar chiqaramiz misolda. Bo'ldi, брат.